Anchadan beri o'zimni fikrimni bildirib video qilganim yo'q, sababi sayohat, shunga o'xshagan narsalarga o'zgartiryapman videolarimni, o'zimga yoqadi bu narsa va so'kinganim yo'q, e'tibor bergan bo'lsanglar, chunki hayotda so'kinadigan odam emasman, faqat shu videoda obrazga yoqqan holatda прикол gaplar gapirardim. Lekin shunaqa Instagramda video reelslar chiqyapti, so'kinmaslikni iloji yo'q, shuning uchun oldindan sizlardan uzr so'rab qo'yaman va ogohlantirib qo'yaman. Даже esli bola, qalbida bir zarracha kir yo'q bola ham o'sha reelsni ko'rsa, to'xtab qo'yib, bir kamida jahli chiqadi. Ya'ni kimlar, anaqa hezalak, erkak nomi bor гандон lar haqida gapiryapman. Menimcha, ko'rmagan odamni o'zi qolmadi. O'tirib olib, hezalak, пидарас, крыса, Dyson berdi menga yigitim deb turib, qo'rqmasdan, наоборот, odamlarni provokatsiya qilyapti. Массовый odamlarni jahli chiqadi. Men bitta o'zimni nomimdan gapirmayapman. Men taniganki odamni nomidan gapiryapman. Meni личка mga nechta reelslar keldi mana shu haqida. "Aka, fikr bildiring, mana пиздец ga bir bu narsa deyin" deb odamlarga yoqmayapti bu narsa. Nima? Uzr, men hech kimga hech narsa aql o'rgatish niyatim yo'q, lekin nimaga indalmayapti bu narsaga? Malayziyani oladigan bo'lsak, однополый брак va однополый bunaqa seksga erkak bilan erkak 20 yilgacha qamoq beradi yoki o'zini ayollardek tutgan erkaklarga juda ham katta shtraf yoki ularga yana qamoq jazosi beriladi. Uzr, men hech kimga hech narsani o'rgatmoqchi emasman, lekin bu narsa дальше ketaversa, depopulyatsiyaga olib keladi, odamlarda массовый stress uyg'onadi. Bu yaxshi emasku, o'zinglar ham juda yaxshi bilasizlar. Xitoyda oladigan bo'lsak, psixologiyadan aql o'rgatadigan тупорылый lar rosa ko'payib ketgan, oilalarda buzib amini chiqarib yuboryapti turganlar. Finans va shunga o'xshagan boshqa sferalarda aql o'rgatadiganlar ko'payib ketdi. Xitoyda diploming bo'lmasa, уже bunaqa narsalar haqida gap gapira olmaysan deb chiqarishdi, yangi anaqa qonun chiqarishdi. Endi bu narsa haqida gapirish niyatim yo'q, hech narsaga qarshiligim yo'q. Просто mana shunaqa направления lar borku, shunaqa qilsa bo'ladi-ku deb gapirib chiqmoqchiman. Agar diplomi bo'lmagan holatda kimdir nimanidir aqllilik qilib chiqadigan bo'lsa, "Erkaklar bunaqa qilish kerak, ayollar bunaqa qilish kerak" deb дохуя chiqadi. 14 ming dollar shtraf qilyapti hozir Xitoy. Agar o'zini anaqasi sferasi bo'yicha diplomi bo'lmasa, hozir bilad ayollar hamma yo'g'ini ochiq sochiq yurib, похуй bo'lib ketyapti, erkaklar hezalalashgan. Bunaqa narsaga propaganda, provokatsiya qilishini oldini olishga yordam beringlar. Qurbi yetadigan odamlar, bu yaxshiligiga olib kelmaydiyu, o'zinglar ham bilasizlar. Bizni hech qaysi taraflama anaqamizga to'g'ri kelmaydi bu, fikrlashimizga ham, ongimizga ham. To'g'risi, gaplarimni rosa filtrlayapman, miyamga kelyapti, to'xtatyapman, chunki не то narsa gapirib qo'ymaydi. Bu bitta meni og'zimdan chiqayotgan gap emas, bu juda erkagi, ayoli, hammani nomidan chiqyapti turgan gap. Iltimos, shu narsalar bir ko'rib chiqinglar. Shu hezalar, ko'tlar, psixologlar va boshqa shunaqa sohadagilarni mana shunaqa qilib o'zini erkin tutib, odamlarni ongini buzishdan to'xtatishga o'zinglar yordam beringlar. 11, 12, 13 yoshga hali voyaga yetmagan bolachalar ko'radi o'sha hezalarni, ha, norma deb qabul qiladi-yu buni. Bu yaxshilikka olib kelmaydi-yu. Ertaga bilib uylanib, farzandli bo'lishga qo'rqib qoldik. Qiz ko'rishga qo'rqardim, hozir erkak o'g'il ko'rishga ham qo'rqib qoldim boru. Iltimos, shu narsani bir ko'rib chiqsanglar, juda ham ko'pchilik nomidan gapiryapman, yaxshi bo'lardi. So'kinganim uchun ming bor uzr.